Soatni qara, yangi. Yo, omadsizlik ham jonga tegdi. Uzr, Ziyod. Ey, xijolat bo'lma. Ustaga ko'rsatamiz. Nima dedik? Ustaga ko'rsatamiz. Davay usta bo'lamiz. Davay usta bo'lamiz. Ishni qayerdan olamiz? Ish qayerdan olamiz? Da jonim bolalar bilan Sibirda kofe ichib, biznes plan tuzatuvdi dedi. Mardikor bozorga chiqamiz. Sendan o'zga ana ana. Sen to'rttaliging. Yakilaring ish bor. Ana. Assalomu alaykum. Xullas ish bor. Nima ish bor aka? Faqat og'irroq ishda. Qilamiz. Kamroq to'layman deng. Qancha? 80 ming. Kinolarda ko'rganman. Hozir bu muhtojlardan qidiryapti. Bizani sinamoqchi. Uyga borsa ish qildirmaydi, ko'p pul berib yuboradi. Da, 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 to'g'ri. Davay. Go, go. Davay, davay. O'tirlaring. Xullas mana, mana shu uy, ana kanalizatsiya ertalabgacha bitirlaring, хорошо? Ey, ertalabgacha deyaptilar. Ishonlaring, bizani yaxshilab sinayapti hozir. Agar ertalabgacha ish qilib, kamida bitta BYDni pulini olib ketamiz. To'g'ri. Qaysi biri? Ey, o'zing keldingmi? Ha. Bolalar odam to'kursa boshdan oyoq ko'zini oldidan hayot o'tib ketar ekan, ha? Ha, shunaqa. Mana asr oshgan ekan. Asr? Ha? Sani qizing bilan 3 yil oldin Samad sevishgan. E, sen buni bilarding-ku. Esingdan chiqmadi. Yo'q, просто aytgim keldi. Pul berdimi? Yo'q. Bola, bu yoqqa yurlaring-da. Nima degandim? Pul beradi, ketdi. Mana mana shu shlaka blokku ukajonlarim. Ichkariga tashib yuborish kerak. Ha? Давайте. Nima deyaptilar? Ishonlaring, normalniy sinayaptilar borib. Yaxshigina summa olib chiqib ketamiz. Go, qiraylik. Ha, to'g'rilab. Aka, biza bo'ldik. Bo'ldilaringmi? Ha. Voy, qanday yaxshi. Nima degandim? Ha, qatga qo'yuvdim ha buni. Ha! Ana! Mana bu sanlarni ish haqlaring. Salomat bo'llaring. Yo, voy, voy. Sanlar bilan nechi pulga kelishuvdik? 80 ming? 20 ming сдачи bermadinglar-ku. Ha, beringlar. Katta pul beradi, katta pul beradi deysa, 20 ming so'm сдача sini ham so'rab oldi-yu. E, qo'yaverlaring. Зато 100 minglik bo'lib oldik-ku. Ha, u bir narsa yeymiz, ber pul. Yo'q, menda emas pul. Pul ber. Menda ham emas. Asldami? Qancha tashlash kerak edi jonim? O. Pul qani? Allo? Rahmat jonim, tushdi. Ustachilik ham o'xshamadi. O'zi to'g'ri aytishgan ekan. Chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deb. Qassobchilik qilib ko'ramizmi? Ey, ko'p gapirmalaring, taksilarga o'xshab. Bu taksi qilamizmi? Voy. Ey, biza 4 kishimiz, mashina bitta. Farqi yo'q, bittalikini tovaveramiz. Misol uchun men magnitofon bo'laman. Sen qo'shiq aytishni bilmaysan-ku. Nima deyapsan? Men Zo'r TVda chiqqanman. Qaysi ko'rsatuvga? 25 soatda. Ha, 25-soatga qo'shiq aytishni nima aloqasi bor? Karaokeda qizlar bilan o'tirganini bosib ketishuvdi. Вот, masalan, Toshkentni yaxshi bilasan, to'g'rimi? Ha? Ortdan 90 chi? Ortdan 90. Вот, san navigator. Men nima qilaman? San 100 mingni yo'qotding. Endi o'shaning uchun klientlarni qimmatga gaplashasan. To'g'ri. Go'mi? Bosamiz. Go, go, go. Assalomu alaykum, Qatta aka. Novuz aka. Sal pastroqga tushsangiz, metro bor, Persatchaq bet olsangiz bo'ladi. Ey, тупой misan? E, hazillashdim aka. Anu 1700 dollar bo'ladi. Nimaga 1700 dollar? Yangi iPhone 17 olmoqchi edim o'shanga. Ha, xohlasang boshqa ish bor, qilsang o'shani 17 olib beraman senga. U qanaqa ish bor? Ey, yopay oynani. Ketdim. Assalomu alaykum aka. Qatta ekan? Qora qamishga aka. Faqat pulni uydan olib berib yuboraman. Mashinalik o'xshayapti. Da, to'g'ri, mashinali bu. Qancha berasiz? 100 ming aka. Voy, o'tiring aka, ketdi. Keldik. Hozir yutib chiqay aka, shuni olib beraman. Ey, Sama, bor podyezdga kuzatib bor. Yana aldab ketmasin. Xo'p, xo'p. Coca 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 కడితే కొర కొరమంటూ చూస్తే. చూస్తారు. పొట్టి పొట్టి కౌని వేస్తే పట్టి పట్టి చూస్తారు. కోకా కాదు, కౌను కాదు, కట్టులోన ఏముంది? మీ కళ్ళల్లోనే అంతా ఉంది. మీ మగ బుద్ధి వంకర బుద్ధి. ఊ అంటావా అమ్మావా, ఊ ఊ అంటావా అమ్మావా. Manimcha aldab ketdi-yu. Man senga kuzatib bor dedim-ku. Manga podyezdgacha dedinglar-yu, u yog'iga bormadim. Saman.